Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Mana ikki etajli kravatlarimiz ham tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, o'ta sifatli, o'ta zo'ridan. Tagida мочалка lari bordan, baquvvatlaridan. Mana tayyorlab chiqdik. Xudo xohlasa, sifatlar номер 1. Har tomonlama zo'r. Mana shu holatda. Tomonlarda bola tushib ketmaslikka to'sqichlari bor. Mana bu joydan ikkinchi bola chiqib, tepaga chiqib yotgani shotichasi bor. Bu yoqda birinchi etajda kichkina farzandingiz yotaveradi. Mana hozircha ikki xil rangidan chiqardik. Yashil va серый. Ikkalasi ham o'ta chiroyli narsa. Mana shu holatda bo'ladi. Tayyor holat. Bu tomon devor tomon bo'ladi, yo bo'lmasam o'rtaga qo'yib qo'ysangiz ham tushib ketib qolmaydi. 11 sinfgacha yotaveradi. Telefon qilaverasizlar, zakazlar bo'lsa, telefon nomerlarimiz pastdagi nomerlarda. Ya'ni 99 635 10 00. Telefon raqamlariga bemalol aloqaga chiqib so'raverasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.